Qanday o'ynab turibdi? Yo'qmi? Mazga yo'q. Voy, lift qo'yib oldilaring, o. Manmi? Hamma kartasini ko'rib oladi. Ko'rman. Mafiyani otasiman. Rahmat. Bolalarim otasiman. O'zi 5 kishi. Tun qismi hamma yopadi. Mafiya kimni o'ldiradi? Ko'rsat qo'ying kartani. Sotib qo'yganingiz qarang. Mana Sirojiddin nimaga talabman men ham. Nima qilamiz? Bularni ko'ramizmi? Kilosmi yo'qmi? Men endi bir xalqni gapiga qo'shilgan holda Men Sirojiddin deb o'ylayapman. Xohlasanglar ko'p ovoz yig'ganlar o'zinglarni oqlashinglar mumkin. Yana bitta голосование ko'ramiz oxirgisi. Mafiyamisiz? Mafiya emasman lekin. Boya aytdim otaman deb. Mafiyani otasiman. Cho'nchagi solmay, marta turaversa. Ko'rsat, menga ko'rsat. Hozir bu yerda boshqacha bosadi. Ular mani, man sizni. Bu qismini yopamiz. Mafiya kimni o'ldiradi? Mafiya. javob beraman. O'g'il bola bir ushoq qachon gapimga javob berganman. Bo'ldi, mafiya. Mafiya man yutqazib yuraveringlar. Siz oqlang xohlasangiz. Men o'zimni oqlamayman. Ko'ndiring. Oq, chunki oq rang oqlashga muhtoj emas deydi. Au deydi. Mana shu 15 Ya qarang, mana bunaqa necha kishi qoldi, shuni o'ylaylik birinchi. Kim mafiya? Siz? Ay, mazgi. Mana ochi. Westminster. Ha, mafiya. Mafiyasan, mazgi.